mamlakatning katta falokat yoqasiga, jar yoqasiga kelib qolganini ko'rib turibmiz hammamiz. Xalq o'zini ertangi kuniga ishonchini kundan kunga yo'qotayapti. Odamlar o'zlarining oilasining, bola chaqasining tinchligini, kafolatini istaydi. To'kis, xotirjam hayot talab qilyapti. Bu istaklar, bu talablar safsatabozlik va va'dabozliklar ostida ko'milib ketyapti. Bizning xalqimiz sabr, bardosh, yaxshilik, osoyishtalik, boshqa xalqlarga nisbatan xayrixohlik ruhida tarbiyalangan. Bu xalq bugun bizdan himoya talab qilyapti. Tinch, totuv hayot, og'ir mehnatiga yarasha turmush sharoitlarini talab qilyapti. Bu haqqoniy talabdir. O'zbekiston rahbarida hech qachon qanaqa ittifoq bo'lmasin, kim bilan ittifoq bo'lmasin, qanday sharoit bo'lmasin, ikkinchi darajali rolga rozi bo'lmaydi, bunga yo'l ham qo'ymaydi. Men shu bugundan e'tiboran 1 sentyabrni jumhuriyatimizda mustaqillik kuni umumxalq bayrami deb e'lon qilishni taklif qilaman.